بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمد عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نبي صلى الله عليه وسلم نصيرتنا رجعنا شديدة أنا برنشة درسنا زباشنا مزين شاء الله درسنا siyrat ilmini o'rganishlikni fazilatlarini o'rtoqlashgan bo'ldik siyratni o'rgatmasdan turib qur'oni karimni juda ko'p ma'nolarni tushunishligimiz muhol bo'ladi qiyin bo'ladi zero qur'on o'z ichiga avvalgi o'tgan ummatlarni tarixini oladi payg'ambarlar qissalari hukmlar hamda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasalamning hayotida bo'lib o'tgan voqealarni hukmi keladi binobarin payg'ambarimizni hayotini yaxshi o'rganar ekanmiz qur'onning juda katta qismini ta'lim olgan bo'lamiz chunki g'azotlar sariyalar bularni barchasi haqidagi alloh taoloni tushgan hukmlari mana qur'onda juda ko'p oyatlarni egallagan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni hayotini o'rganishlikni u kishini tug'ilishligidan boshlashligimiz mumkin lekin bir oz ilgariroq orqaroqqa o'tib payg'ambarimizgacha bo'lgan arab tarixini bir ko'rib chiqishligimiz maqsadga muvofiq ko'rinadi chunki payg'ambarimiz muhammad sollallohu alayhi vasallam olib kelgan shariat islom bu nur arablarni qaysi darajada yuksaltirganligini ko'rdik lekin bularni ana shu nur kelgunga qadar ahvoli qanday ekanligini ko'rishimiz kerak bo'ladi shunda islom ularni hayotini qanchalik yuksaltirganligini zulmatdan nurga olib chiqqanligini fahmlashligimiz oson bo'ladi qissamizni Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning hayotini qissasini Alloh taolo ibrohim halilullohga o'zini ayoli hojar va ismoilni hech qanday o'simlik o'smaydigan hech qanday bir odam yashamaydigan Bakka vodiysiga tashlab kelishlikka buyurganligi bilan boshlaymiz alloh subhanahu va taolo payg'ambarlarni ichida ibrohim halilullohni va ibrohim alladi vafa deb maqtadi u vafo qilgan ibrohim edi o'zini o'tga uloqtirishganida Ta alloh taoloning amridan chiqmadi vafo qildi bir dona bo'lgan farzandi 85 beshga kirganda ko'rgan bir donagina farzandi ismoilni vodiyga hech kim yashamaydigan bakka vodiyiga tashlab kelishi elib yurganda vafo qilgan edi mana shu bir dona ko'rgan o'g'lini o'zini qo'li bilan so'yishlikka buyurilganida vafo qilganedi mana shu vafo qilgan yani ibrohim alayhissalomga Ta alloh taolo yana bir imtihon qildi mana aytdik 85 ga kirganda ko'rgan bir dona bolasi ismoilni onasi hojar bilan bakka vodiysiga tashlashlikka buyurildi ibrohim alayhisalom shu paytda falastinda yashar edi falastindan ayoli hojarni va o'g'li ismoilni yetaklab bakka vodiysiga ge olib keldida ularni qoldirib orqasiga qarab qaytib qoldi mashhur qissa payg'ambarlar qissasida bir mufassal yoritilgan bo'ldi inshaalloh. orqasiga qarab ketayotganini ko'rib hojar ey ibrohim bizni tashlab ketasizmi bu yerga dedi ibrohim alayhissalom indamadi ikkinchi marta so'radi yana indamadi shunda hojir ona yo olloh buni sizga buyurdimi dedi ibrohim ha deb javob berganidan keyin hojar ona alloh taoloning va'dasiga ishongan haqiqiy mo'mina sifatida unda olloh bizni zoyi qilmaydi dedida de, de, ortiga qaytdi ya'ni erkaklarga ham ibrat bo'ladigan dars bo'ladigan so'zni aytdiki rizq Allohdan, yaxshilik yomonlik Allohdan degan e'tiqodi mustahkamligini de ko'raylikki hech kim yashamaydigan sahroni o'rtasi bo'lgan joyga emizikli bolasi bilan qolishlikka rozi bo'ldi ibrohim ketdi Hojar bilan ismoil bakkada qolishdi ya'ni bu vodiy bakka deb nomlanadi qur'onda ham bakka deb keladi makka ham deb nomlanadi <laughs> bir qancha vaqt o'tgandan keyin suv tugadi ismoil yig'lashni boshladi Hojar ona suv istab mana hammamizga mashhur safo bilan Marva o'rtasida 7 marta say qilib yugurdi alloh taolo bu mo'mina ayolga mukofot tariqasida Zamzam suvini chiqarib berdi shunday qilib makka vodiysida yoki bakka vodiysida suv paydo bo'ldi Arablarning tarixi nihoyatda bir katta uzoq tarix lekin ana shu bir qisqaroq gapirishka harakat qilamiz arablarning asl vatani yaman bo'lgan asli arablarning vatani yaman hisoblanadi ana shu yamandagi Ma'rib saddini buzilishligi bilan suv manbasi yo'q bo'lib qoldi ularda shunda arab qabilalari jazira bo'lib suv qidirib yashashlikka bir e, munosib bo'lgan joyni istab tarqalishdi ulardan mana bir qancha oyatlarni o'qidigan bo'lsak ibrohim alayhisalom o'g'li va ayolini Bakka vodiysiga tashlab ketar ekan duo qildi Astaudu billah, Robbana Robbana askantu min bi vadin zar'in inda baytikal muharram, li astauparvadigoro albatta men zurriyotimdan bir bo'lagini o'g'lim ismoil va uning onasi hojarni seni hurmatli bayting huzuridagi ekin o'smaydigan bir vodiyga joylashtirdim mana aytdik makkada hech narsa yo'q edi nima uchun ibrohim alayhissalom seni muqaddas uyingni oldida baytingni oldida deydi chunki mana shu makka vodiysiga odam alayhissalom tomonidan qurilgan birinchi baytning asoslari bor edi chunki Alloh taolo aytadi oliy unon surasida inna linnas, bi bakkata wa hudan lil-alamin. albatta odamlar ibodat qilishlari uchun qurilgan birinchi uy makkadagi muborak va butun olamlar uchun hidoyat mayaki bo'lgan kabadir shundan kelib chiqadiki yer yuzida Alloh uchun ibodat qilinishlikka qurilgan birinchi uy ana shu Ka'batulloh. ana shu asosini oldiga qoldirib ketdi boshqa oyatda al-Baytal alloh subhanahu va taolo kabani baytullohni odamlar uchun to'g'rilik asosi qilib qo'ydi demak kaba bo'lgan keyinchalik vaqt o'tishligi bilan to'fon tufayli bu buzilib ketgan ibrohim alayhissalom o'g'li ismoilni Makka ga tashab ketar ekan ziyorat qilib turdi ana shu balog'at yoshiga yetganidan keyin uni so'yishlikka buyurildi bu imtihondai o'tgandan keyin Alloh taolo ibrohim alayhisalomga va ismoil alayhissalomlarga kabani qurishlikni buyurdi endi biroz orqaga qaytadigan bo'lsak mana aytdik yamanda suv to'g'oni saddimarib yorilib ketdi dedik arablarni suv ichadigan manbasi yo'q bo'lib qoldi arab qabilalari arab jazirasi bo'lib tarqalishdi saqif qabilasi toifga borib joylashdi g'astonlar shom atrofiga va mana shu shomda yamanda e, yashagan qabilalardan bo'lgan Jurhum qabilasi ular ham jazira bo'ylab suv ustab yurishgan edi Makka ga yaqin joyga yetganida ana shu hozirgi kunga turgan kabani ustida qushlarni uchayotganligini ko'rishdida bu suv borligining alomati deb ana shu joyga qarab yurib kelishdi kelishganida Hojar ona ana shu zamzamni oldida o'tirardi arablar karam axloq egasi bo'lgan edi kelib tajovuz bilan zo'ravonlik bilan tortib olmadi balki shu suvdan ichishlik izn so'radi ibrohim alayhisalom ayolini qoldirib ketayotganda parvardigorga duo qilgan ediki Parvardigor faj'al afidatan minan tahwi ilayhim. parvardigorodamlarni qalblarini bu meni zurriyotimga yumshoq qilgin kıyin, muloyim qilgin degan edi bo'lmasam <müseyen> bitta bir zaif ayol yil bola bilan o'tirsa butun boshliq qabila kelib shart zulm qilib tortib olishi mumkin edi lekin ibrohim xalilullohning duosi ijobat bo'ldi hojar ona ularga haqqini to'laysizlar yashaysizlar ichasizlar dedi shunday qilib makkada yamandan chiqib kelgan jurxun arab qabilasi o'troqlashdi, shu yerda yashadi ismoil alayhissalom arab bo'lgan emas ibrohim alayhisalom ham arab bo'lgan emas kanoniy bo'lganlar. ismoil alayhisalom ulg'aydi jurhum qabilasi bilan yashadi hamda jurhum qabilasidan uylanib arablashdi ismoil alayhissalomgacha bo'lgan arablar arab ariba deyiladi ya'ni boshqa xalqlar bilan aralashmagan arablar deyiladi ismoil alayhisalomdan keyingi arablar arab musta deyiladi ya'ni boshqa xalqlar bilan aralashgan arablar deyiladi ibrohim alayhisalomga kaba qurishiga Alloh tomonidan buyurilganidan keyin o'g'li ismoil bilan kabani asosini kablab chiqarishdi işte. ya'na shu qumlarning ostida odam alayhisalom qo'ygan kabani fundamenti asosi bor edi shuni ustiga qurar ekan uyni bir burchagi boshqa burchaklardan ajralib turishligini xohlab ibrohim alayhisalom o'g'li ismoilga bir boshqacharoq bir tosh topkaring deb buyurdi ismoil aylandi atrofda, lekin bir chiroyli bir ko'zga ko'rinadigan ajralib turaoladigan tosh topolmasdan kelganida ibrohim alayhisalom oppoq op, op, bir toshni qo'yib binoni urib davom etkazayotgan bo'ladi ya'ni bu atrofda bunaqa oq ok, tosh bo'lmaydi Ey ota bu toshni sizga kim olib keldi deb so'raganida jibril uni jannatdan olib chiqib berdi dedi biz bilgan hajarul Aswad o'zi aslida jannatdan chiqqan oq ok, tosh bo'lgan nabiy sollallohu alayhi vasallam aytganlardek, odamlarni gunohkor qo'llari gunohkor odamlarni qo'llari tegaverganligidan qorayib ketdi deydi hozirgi kunda siz bilan biz ko'rib suratida yoki o'zini borib ko'rganimizda hammasi hajarul asfat emas agar diqqat qilib e'tibor berib qaraydigan bo'lsak ichida to'rtta yoki bir beshta mayda mayda bo'laklari qolgan inshaalloh mana shu darslar davomida o'qiymiz qaromita degan bir firqalar chiqib kabatullohdan hajarul asfatni sug'urib olib ketishgan keyin qaytarib kelib qo'yilgan lekin ana shu asl katta holatda qolgan emas uchta yoki beshta mayda mayda bo'laklari bor uni ibrohim alayhissalom kabani qurib bo'ldi olloh tomonidan buyruq bo'ldi odamlarni haj qilishlikka chaqiring dedi ibrohim alayhissalom parvardigor men bitta odam bo'lsam qanaqa qilib ovozimni insonlarga yetkazaman deganida alloh taolo sizdan chaqirib qo'yishlik ozon aytib qo'yishlik xolos yetkizishlik bizdan dedi nechi ming yil burun Alloh alam nechi ming yil bo'lganiga ibrohim alayhisalom chaqirgan azon bu nido musulmonlarni qalblarida qiyomatgacha jaranglab turadi hajga borishlik hammaning qalbida mana shu zavqi ishtiyoqi shavq turadi bormaganlar bir borsam desa borganlar 10 borsam deydi nima endi bu u yerda borib ko'radigan oshiqcha narsa yo'q zori, bog'i ds sahro alloh taolo mana shu ibrohimni ozonini musulmonlarni qalbiga joylashtirib qo'ydi kabani muhabbati bor siz bilan bizning qalbimizda shunday qilib arablar arab jazirasidagilar haj qilishlikni boshladi hajni tarixi shunday boshlandi baytullohni ulug'lash uni ta'zim qilishlik tarixi shunday boshlandi mana aytdik ismoil alayhisalom bilan birga e, makkada Jurhum qabilasi yashadi bir qancha vaqt yashaganlaridan keyin arab qabilalaridan bo'lgan huzoat Jurhum bilan makka mukarramani urushib talashdi hamda yengishlikka yaqin bo'ldi Jurhum huzoa bilan urushyapti Jurhum mag'lub bo'lib qolishligini sezganidan keyin kabatullohni oldidagi Zamzamni zamni ko'mib tashlashligni qasd qilishdi chunki makkada yashashlikni asosiy sababi zamzam qudug'i zamzam suvi edi agar suv bo'lmasa bu yerda yashashlik nihoyatda qiyin bo'ladi zamzamni ko'mishdi Jurhum makkani tashlab chiqib ketdi ba'zilari qolgan bo'ldi huzoa qabilasi makkaga hukmronlik qila boshladi huzoa makkada 300 yoki 500 yil hukmronlik qildi mana shu 500 yil vaqt ichida Zamzamni zamni kavlab topisha olmadi mana shu 500 yil suvni tashqaridan tashib ichishdi kelgan hojilarni suv bilan sug'orishlik Makka da yashayotgan kishilarni mas'uliyati bo'lsa demak bular makkadan tashqaridan toshib ichilardi bu nihoyatda bir mashaqqatli ish edi to abdulmuttolib payg'ambarimizni bobosi zam zamni 500 besh yuzliga yaqin muddat zam zam ochilmasdan turdi ana shu davrda huzoa qabilasini ichida amr ibn luhay ismli bir kishi bor edi amir ibn luhay o'zini qavmini yakka sayi deydi eng boyi eng saxiy, eng hurmatli kishisi edi uni gapi ikki qilinmasedi jurxunni haydab chiqarib makkaga kelib o'tira olishgan huzoa qabilasining sayyidi amr ibn luhay shomga amr ibn luhay, luhay tijorat qilib chiqar ekan hojilarni bitta o'zi sug'orar edi boyligi bilan ularni ta'minlardi hojilarni shomga chiqib borar ekan amaliq degan bir qabilani butlarga sig'inayotganligini ko'rdi-da, nima bu deb so'radi ular aytishdi bular sanamlar. biz ularga ibodat qilamiz ular bizga hayvonlarimizni semirtirib beradi och qolsak non beradi yomg'ir kerak bo'lsa so'raymiz yomg'ir beradi Xullas, ilallohi zulfa. Bizni Allohga bir qadar yaqin qiladi deb shirkni ular aytishdi Amr ibn Luhay bizga ham yomg'ir kerak bo'ladi ko'p qiylanamiz bizga ham bitta o'sha butilardan bersanglar biz ham olib borib sig'inardik dedi arab jazirasiga shirkni birinchi bo'lib kirgan kishi amr ibn luhay bo'ladi unga hubal degan butni sanamni berishdi makkaga ge olib keldi makka ahlini unga ibodat qilishlikka buyurdi shunday qilib makkada va arab jazirasida shirkni boshlagan kishi amr ibn luhay bo'ldi imom muslim rivoyat qilgan sahih hadisda nabiy alayhi vasallam aytadilar amr ibn luhayni deydi arablarning dinlarini birinchi bo'lib o'zgartirgan amr ibn luhayni jahannamda ichaklarini sudrab yurganini ko'rdim deydi chunki bu arablarni ichida shu paytgacha yo'q bo'lgan gunohni shirkni olib keldi arablar talhidda edi ibrohim alayhissalomni dinida edi allohni bir deb bilishar edi lekin amr ibn luhay shirkni birinchi bo'lib boshlab bergan kishi bo'ldi ya'ni nima xulosa olamizki undan keyingi kelgan qanaqa mushrik bo'lsa albatta Amr amri ibluhayga shu mushriklarni qilgan gunohidan bir ulush borib turadi rabiy sallallohu alayhi vasallamda shunday mazmunda hadislar bor qaysi bir kishi yomon sunnatni paydo qilsa odamlar unga erchib amal qilsa shu gunoh qilganlarning gunohidan unga ulush borib turadi deydi hayotimizni qarasak narda o'ynashni o'rgatgandirmiz birinchi marta jo'ramizga ziyofatga aroq qo'yishlikni boshlab bergandirmiz birinchi yoki qandaydir bir <laughs> masiyatni qilgan bo'lsak bilaylikki shundan keyin shu ishni işte kim davom etkazsa shu odamga albatta ulush bor aksincha savobli ishni işte, targ'ib qilayotgan bo'lsak masjidga yurda bitta jo'ramizni yetalagan bo'lsak biror bir gunohni yig'ish bidat xurofotlarga tiqilib yotibdiku hayotimiz ke shu bidatni biz qilmaylik mana shu to'yimizda mana shu ziyofatimizda qisqartiraylik desak isrofni bidatni yo'q qilsak bizga ergashib boshqalar amal qilsa unga ham ajr bor endi qaraylik biz qaysi tomonga tortyapmiz bir toifa odamlar bo'ladi yaxshilikka tortuvchilar bir toifa odamlar bo'ladi masiyatga tortib qolganlari poda bo'ladi o'zini e'tiqodi iymoni hayotda tutgan yo'li yo'q bo'lgandan keyin poda bo'ladi qaysi tomon kuchlilik qilsa odamlarga nimani targ'ib qilayotganimizga bir qator qarab qo'yaylik talbiya ham o'zgardi hajga kelgan hojilar labbabshrika lak mana shu tavhid tarbiyasi ollohni bitta deyishlikka chaqiradigan tavbiya hatto endi ular talbiyani ham o'zgartirishdidavaak orqasidan mana shu ikkita jumlani qo'shishdi shirkka aylantirib Amr amribn luhay bu bilan ham cheklanmadida hayvonlarni ham ba'zilarini muqaddas deb belgilab berdi Moncha-moncha tuqqanni yeb bo'lmaydi moncha moncha yashaganini minib bo'lmaydi xullas shariat qo'yib berdi bir narsani halol bir narsani harom deyishlik Allohning haqqi esimizdan chiqmasin halolni harom degan kishi haromni halol degan kishi qasdan kofir bo'ladi islomda kim bo'lishdan qat'iy nazar bir narsani halol harom deyishlik Alloh va Rasulining haqqi bu bo'lmaydi bu buni qilsa bu yomon bo'ladi deb turib har xil so'z bilan nima qilinadi yo'l ko'rsatilinadi makkadagi eng katta sig'iniladigan but bu hubal edi qurash makka ahli e, makka ahli mana shu hubalga sig'inar edi payg'ambar sallallohu alayhi vassallam makka fathida butlarni bittama bitta sindirar ekan oxirgi qilib hubalni qoldirib qo'ygan edi uni ham oxirida payg'ambar sallallohu alayhi vassallam parchalab sindirdi chunki arablar qaysi darajada jaholatda ekanligini ko'rib turib keyin islom ularga nima olib kelganligini ko'rsak shunda payg'ambarimizni risolatini buyukligini qadriga yetamiz shuning uchun ularni kimligini ko'rib qo'yaylik avval birdaniga tug'ilishidan boshlasak tushunishimiz qiyin bo'ladi alloh qur'onda nuh alayhisalom qav haqida xabar berib aytadi "Va va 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 la la wadden, wa la la yagutha, la tazarunna tazarunna alihatakum ya'uqa nasra." va o'zlariga ergashgan tuban pastkash kimsalarga sizlar hargiz o'z xudolaringizni tark qilmanglar vadni ham suani ham yag'usni ham yauqni ham nasni ham hargiz tark qilmanglar mana shu ismi zik qilingan beshta odamni ismiga qo'yilgan butlar ham makkada bor edi jazirada bor edi vudga banu kalb sig'inar edi sua degan olihasiga banu huzay yag'us degan butiga toy ahli va jarash ahli ibodat qilardi yavuqqa ramazon nasrga ahli yaman mana shunday shirkni tarqashiga amr ibn luay sabab bo'ldi bu butlarni ichida eng ajablanarlisi isof va noila degan butlar edi isof va noila bu tarixi shundayki ikkalasi ham yamanlik bo'ladi arab bo'ladi bir birini sevishadi isof noilani qo'lini so'rab otasiga sovchi qo'yganda otasi rad javobini beradi shunda isof bilan noila keyingi haj mavsumida de, uchrashamiz deyishdi işte. hajda uchrashishdida de, kavbani oldida odamlar beparvo bo'lib turgan paytda zino qilishdi sevishganlar alloh taolo bu ikkisiga kabani hurmatini bir ko'rsatib qo'ydi odamlarga ibrat qilib ikkalasini toshga aylantirib qo'ydi isof bilan noila mana shu qilgan gunohi uchun Alloh tomonidan toshga aylantirdi hamda makka ahli mana shu ikkala haykalda bittasini safoga isofni safoga noilani marvaga qo'yib odamlarga ibrat bo'lsin ibrat bo'lsin ollohni uyini oldi gunoh qilishlik shunday bir jazolanishligidan ibrat olsin deb Alloh Allah. taolo shunday qildi ular qo'yib işte. qo'yishdi bir qancha vaqt o'tdi odamlarni esidan tez chiqib qoldi inson degan so'z unutuvchi degan o'zi amir ibn luhay kabani olib kelib qo'yinglar burorga ham sig'ininglar dedi unga ham sig'inishni boshlashdi arablarni qaysi holatda ekanligini bilishimiz uchun umar ibn hattob roziyallohu anhuni hayotiga bir murojaat qilamiz umar ibn xattob roziyallohu anhu xalifa bo'lib turar ekan majlislarda o'tirib odamlar bilan o'tirganida besabab to'satdan shat yig'lab yig'labyuborar ekan ba'zida o'tirib besabab kulib kuliborar ekan amir al amirmomii nimaga u to'satdan yig'lab to'satdan kulib kulibyuborasiz besabab deganida u kishi aytadiki johiliyat davrida qiz farzandlarni yomon ko'rardik eshitib turaylik arablar qaysi darajada bo'lgan pastligi tubanligi razilligi savodsizligi qaysi darajada bo'lgan qiz farzandlarni yomon ko'rardik ya'ni qiz farzand jang maydonida qilich ko'tara olmaydi qabilasini kuchini quvvatini ziyoda qila olmaydi birovni xizmatini qiladi nomus deb bilardi qiz farzandni ular shuni asoratlariga o'xshagan narsa hozir ham yo'q emas oralarimizda qiz farzand tug'ilsa g'am qilib siqiladiganlar o'tirar ekanman johiliyatda deydi ayolim qiz tuqqanligini xabarini berishdi men sabr qildim deydi sabr qildim 6 yoshga ki kirguncha. 6 yoshga ki kirganida qizimni qo'lidan yetalab olib bordim sahroga chuqur kavladim qizimni shu chuqurga tashlab ustiga qumda tuproqni tortayotganimda ko'tarilgan chang soqolimga tegsa qizcham chuqurda turib soqollarimni qoqib turardi deydi mana shunday holatda qizimni ko'rib kelganman deydi hech qaysi hozirgi kundagi jaholat hech qanaqa bir ahmoqlik bularni jaholatga yetmaydi chunki o'zini qizini olib borib tiriklika ko'rib kelyapti ana shu kichkinagina barmoqchalari qimirlamay qolgancha turpoq tortdim ustiga dedi. shuni o'ylab dedi, yig'layman deydi shunchalik johilligimizni o'ylab turib yig'layman dedi. E tasavvur qilib ko'ringda oltiga kelgan qizingizni olib chiqib ko'mishingizni o'lgani hm yaxshi deysizda chunki sizning aqlingizga sig'maydi chunki islom siz shunday tarbiyaladiki bu sig'dira olmaymiz aqlimizga bu narsani endi kulishimni sababi dedi. makkaliklar makkadan tashqariga chiqib ketadigan bo'lsa makkani toshlardan olib o'zlari olib ketar edi-da. yo'lda shu toshga qarab sig'inisharedi makkani toshide bir marta safarga chiqib ketar ekanman deydi tosh ololmapman ibodat qilish kerak bo'ldi nimaga ibodat qilaman qarasam makkadan o'zimni olib chiqqan xurmo bor ekan deydi xurmoni oldim birini ikkinchisiga yopishtirib bir timsol haykalni yasadimda ibodat qilib oldim deydi ibodat qilib oldim, qonim ochib ketdi deydi yegani boshqa narsam yo'q hali ilohimni yeb qo'ydim deydi buni o'ylab deydi shunchalik johilligimizni o'ylab kulgim keladi deydi bu kim aytyapti bu gapni umar ibn hattob roziyallohu anhu aytayapti. islom mana shunday bir johil qavmni orqada qolgan zulmatda qolgan qavmni nurga olib chiqdi zalolatdan hidoyatga tubanlikdan yuksaklikka olib chiqdi biz arablarni payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam kelgungaha bo'lgan tarixini bir ko'rib chiqmasdan turib payg'ambarimiz qanchalik ularni bi yuksaklkka olib chiqqanligini tushunib yetishimiz qiyin bo'ladi arab jazirasiga yahudiylar qanday kirib keldi nasroniylar qanday kirib keldi forslar qanday qilib arab jazirasiga hukmron bo'lishdi işte. mana bilamiz payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam payg'ambar bo'lib yuborganlarida yamanni forslar boshqarar edi yaman hukmi forslarning qo'lida edi qanday qilib forslar yamanga kirib keldi deyarli hamma muariflar Tabari, ibn Asir, ibn kasir va boshqalar keltirgan yamandagi arab podshohlaridan biri robiy ibn nasr tush ko'rdi juda bir uzoq qissa lekin xulosasi shuki tushini chohil va munajjimlarga aytib berganda yaqin fursat ichida habashlar ya'ni negrlar habashlar yamanni egallashadi degan xabarni berishdi ko'ringki <görün> shirk johiliyat rivojlangandan keyin kohinlar ke, bilan munadjimlarni ish yurishib qoladi ish ishi qoladi qoladiyu eshitib qolasan bizning mahallamizda bitta baxshi bor eshiginig tagida falonchi falonchi falonchilar o'tiradi deydi palon palon odamlar o'tiradi deydi nimaga o'tiradi desa dindan bexabarda u baxshini nimaligi uni qo'lidan hech narsa kelmasligini tushunadigan ularda bir ula ilm ma'rifat yo'qda agar birodi ishini yurgizblik baxshini qo'lida bo'lsa birinchi bo'lib o'zini ishini yurgizmaydimi shu odam Nima qiladi biroda bergan 50 so'm oltmish so'miga qarab o'tirib lekin johillik rivoj topsa dindan uzoq bo'linsa odamlar shunday holatga tushib ketadi u o'zini oilasi farzandlarini foslarga bir tovbe bo'lib qolishdan qo'rqdida yamanga yamandan iroqqa qarab ko'chdi iroqqa bordi xiro degan joyni egallab shu yerda yashadi ibn nasr vafot qilgandan keyin uni farzandlarini qo'liga hukm otdi yamanliklarda tubba deb tubbade podshoda edi. mana bilamiz forslarni podshohi kisro deyilardi rumni podshohlari qaysar deyilardi habashlarni podshohi nadjoshiy deyilardi yamanliklarni podshohi tubba deyilardi ana shu Robi ibn nasrning o'g'laridan tabban asad ismli kishini qo'liga to'kib bir necha vaqt o'tgandan keyin uni hurmatini nihoyatda bir balad bo'ldi moli dunyosi ko'p edi boy saxiy kishi edi kunlarni birida mana shu tabbani asad shomga tijorat qilishlik sayohat qilishlik maqsadida yo'lga chiqadi Yasribga ketganida hozirgi kundagi madina Yasribga yetganida o'g'illardan bittasini qoldiradida shu yerda tijorat qilib turdi deydi o'zi shomga ketadi tabbani Asadning o'g'li Yasribliklar bilan kelisha olmay qolib urushib Yasribliklar uni o'g'lini o'ldirib qo'yadi tabbani asad qaytib keladi yasrib ahli bilan urushadi yasrib ahlini axloqidan dahshatga tushadi ya'ni yasribliklar madinaliklar keyin madina deb nomlangan kunduzi tabban asad bilan urushib turib kechki payt unga ovqat sovg'a salom kiyim kechalar jo'natishardi bu sahiylikni karamni cho'qqisi edi ya'ni dushmaniga shunday yaxshilik qilishardi lekin o'g'lini o'chin olaman degan qattiqligida turib oldi yasribda asli shomda bo'lgan lekin madinaga kelib yashayotgan yahudiylar ham bor edi ana shu yahudiylardan ikki kishi tabban asadni oldiga ge, chiqib keldida nima uchun urushyapsan nimani xohlaysan deyishdi işte? tabban asad yasribni vayron qilaman dedi ular aytdi sen vayron qilolmaysan buni dedi unda olloh seni halok qiladi dedi nimaga unaqa deyapsizlar dedi de? chunki bizni kitoblarimizda yasrib oxirgi payg'ambarni hijrat qilib keladigan joyi haqida ma'lumotlar bor dedi ya'ni ularni kitoblarida tavrotda injilda payg'ambar sollallohu alayhi vasallam haqida aniq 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 ma'lumotlar bor edi hattoki ba'zi oyatlarda keladi ular sizni dedi muhammad alayhissalom o'zini o'g'il farzandlarini tanigandan ko'ra yaxshiroq taniydi ular deydi lekin bilib turib o'ljallik qilgan bilib turib kofirlik qilgan tabban asad tavrat nima tavhid nima so'raganda ular unga tushuntirib berishdi tabban asad yahudiy diniga o'tdi القمامه اقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته